Nimadan boshlanyapti zino? Yalang'och bo'lishidan boshlanyapti. Shunday zamonlar keladi degan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarida. Kiyimli yalang'ochlar paydo bo'ladi. Birodarlar, Imom Shofiy bir marta o'qib yodlab oladigan narsasini 3 marta, 4 marta o'qib zo'rg'a yodlagandan keyin ustozi vakiliga nimaga meni zehnim pasayib ketdi? Har kuni bir marta o'qib yodlardimmi bu narsani desa, hozir kelyapti, nima ish qildingiz deydi. Domlasini olib qarasa, bir ayol kishi tovoni ochilib qolgan bo'lar ekan. Tovoniga ko'zi tushib qolib, 75% aqli ketib qolyapti zehni. Birodarlar, bizni kallamiz ham tutab ketmayapti. Bilib qo'yinglar, har safar qaraganimizda aqlimizdan inson bitta gunoh qilar ekan, aqlidan bir qismi uchadi, qiyomatgacha qaytib kelmaydi. Ko'zimiz yerga olib qo'ysa ekan, birodarlar. Biz aqlimizni ehtiyot qilyapmiz, rizqimizni ehtiyot qilyapmiz, Parvardigorimizni muhabbatiga sazovor bo'lyapmiz. Qaradingiz ham, deb boring, qaradingiz ham, mana oxirigacha qaradingiz. Shimo Bakovoydan ham qarab qo'ydingiz orqasidan. Shax chiqdimi? Ko'ringlar-da, qaysi daraja olib ketdik. Imom Shofiyning pokizaligini qarang, tovoniga ko'zi tushib qolganda zehniga shunday ta'sir qilgan ekan.